Alohida alohida bo'lib ovqatlanishlikni yana bir salbiy tomonlari xotin xalajga mashaqqat bo'lib ketadi. Har bittasiga alohida choy damlab kelaverib, alohida ovqat isitib kelaverib, shuning uchun bir o'tirishlikka odatlanishlik kerak bo'ladi. Tiyanib o'tirib yoki biror narsaga suyanib o'tirib ovqatlanmaslik kerak. Mana shu narsa ham musulmon odobiga to'g'ri kelmaydi. Chunki suyanib olib, tayanib olib o'tirib ovqatlanishlikda ulamolar kibrga ishora bor deyishadi. Yana salomatchilikka ham zarari bor ekan bu narsa. Payg'ambarimiz aytganlar, Imom Buxoriydan, la akulu muttakiyan. Suyanib o'tirib yemayman degan payg'ambarimiz. Endi uzr bo'lsa mayli. Ovqat ustida gaplashib o'tirishlik. Ovqat ustida gaplashib o'tiramiz biz. Endi albatta gapirish ekan deblar, to'g'ri kelgan gapni gapira olmaymiz. Foydali gapni gapirishimiz kerak bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ovqatlanib o'tirganlarida sahobalar bilan gapiradi. Endi agar jim o'tirib ovqatlanish bo'lsa-chi, hamma jim, taqir-tuqur taqir-tuqur yeyapti. Xuddi kim birinchi yeb bo'lishlikda musobaqa o'ynayotganga o'xshaydi. Bundan tashqari alohida alohida o'tirib ovqatlanishlik birodarlar uydagi barakani ketishiga sabab bo'ladi. Masalan, bir tovoqning ustida odamlar qancha ko'p jamlansa, Alloh taoloning barakati shuncha ko'p yog'adi. Alloh shuncha rozi bo'ladi.